2028-yil. Hammasi oddiy grippga o'xshab boshlandi. Avvaliga odamlar yo'taldi, keyin isitma ko'tarildi. 3 kundan so'ng esa o'lishdi. Ammo o'lim tinch emas edi. Toshkent ko'chalari avvaliga shovqinli, keyin vahimali, oxiri esa mutlaqo sukunatga cho'mdi. Internet uzildi, elektr o'chdi, harbiylar ko'rinmay qoldi. Aziz podvolda yashirinib yotardi. Yonida singlisi Mohira. Ular 3 kundan beri tashqariga chiqishmagan. Tepada nimadir sudralayotgan ovoz kelardi. "Aka, ular ketdimi?" dedi Mohira past ovozda. Aziz javob bermadi, chunki u bilardi. Ular hech qachon ketmaydi. Deraza tirqishidan ko'chaga qaradi. Odamlar emas, egilgan, notekis yuradigan, terisi oqarib ketgan mavjudotlar harakatlanardi. Ularning ko'zlari xira, lekin hid sezish qobiliyati kuchli edi. Birdan podvol eshigi ustiga zarba tushdi. Gumburlash. Yana bir zarba. Mohira yig'lab boshladi. Aziz qo'lidagi temir tayoqni mahkam ushladi. Eshik 3-zarbada yorildi. Yoriq orasidan oqanib ketgan qo'l kirib keldi. Tirnoqlari uzun, qonli. "Yugur!" baqirdi Aziz. Ular orqa chiqish yo'liga qarab chopishdi. Orqada esa o'sha ovoz. Odam ovozi emas, ochlik ovozi. Ko'chaga chiqqach ular dahshatni ko'rishdi. Butun shahar yonayotgan mashinalar, tashlab ketilgan uylar va sudralib yurgan zombiylar bilan to'la edi. Uzoqdan vertolyot ovozi eshitildi. "Najot?" Aziz osmonga qaradi. Vertolyot signal berdi va baland ovoz bilan bir xabar taratildi. Infeksiya butun hududga tarqaldi. Evakuatsiya bekor qilindi. Har kim o'zi uchun. Shu payt Mohira qotib qoldi. Aziz uning qo'lidan tortdi. Ammo kech edi. Mohiraning bo'ynida kichik tish izlari bor edi. U titrab boshladi. Ko'zlari sekin oqarib bordi. "Aka, meni tashlab ketma." Azizning qo'llari qaltiradi. Atrofda esa yuzlab och mavjudotlar yaqinlashib kelardi. U osmonga yana bir marta qaradi. Hech qanday yordam yo'q edi. Faqat tirik qolish instinkti va u qaror qabul qilishi kerak edi.